Kulgu tagidagi achchiq haqiqat. Ey, hamma onani eslaydi, otani hech kim eslamaydi. Ota odam emasmi? Jannat onalar oyog'i ostida. Lekin otachi, ota, ota odam emasmi? Istagimning chorasin topgan, menga tosh otganga jonini otgan, dard cheksam jilmayib yonimda yotgan. Ha, ota o'sha paytda aptekaga chopgan. Kerakli dorini ota topgan. Biz divanda, o'zi pollarda yotgan. Bu mening dadamdir, bu mening dadam. Desa, dadayam baraka top. Unnasini yemsin, barakani hayot. To'yda ham faqat onani eslashadi. Ikkita onani olib chiqib o'tirgizib qo'yib o'rtakashlar, ana onalar ham xuddi hamma ishni o'zi qilgandek. Voy, shu bolani laylak tashlab ketganda. Laylak to'yxonani tashqarisida turibdi sovuqda laylak. It eslamaydi laylak. O'tirgizib qo'yib onalarni hali muzikalar bilan ha. Ona. Onajon. Sen meni yaratding. Men seni tugatdim. Otachi? Uxlayotganmidi o'sha kuni ota? Armiyadamidi ota? Onajon. Sochlaringga oralabdi oq. Ol meni sochlarim qoralarini. Ha, otaniki to'kilib bo'ldi-yu. Onajon, tishlaring ham to'kilibdi, biroq ol meni tishlarim saralarini. Otaniki protez-ku. Otani kim eslaydi, otani? Oydan tushmaganmiz-ku, azizlar. Otani to'y tugaganda eslashadi. Dadasi bitta duo qilib bersin. Ko'chadan kirib keladi. "Tugadimi? Ichkari issiq ekan, ha?"